Assalomu alaykum, qadrli pavlon ishqibozlari. Mana biyogomizga. Xo'p. Biyogomizga bundan 10 kun 10 kun oldin mana shu yerga pavloniyani ildiz qalamchalarini kumgandik. Birniga o'tirish uchun daje mana 2 kun undaganimizga hozir o'zi mana yo'l bariklari 2 to'r quloqli, 2 quloqli bo'lib chiqdi. Hozir uni stakanlarga o'tkazamiz ular. Bir qadar kuzatib o'taman mana. Bu mana bu 10 kun bo'lganmasa, bunga 1 hafta bo'ldi. Tez rezultati dorilangan, tomirlari chirib ketmas uchun dorilangandi. Mana stakanchalarga o'tkazilyapti. Nasib bo'lsa, yana ham tezlashadi. Jarayon. Mana shunday. Nasib bo'lsa, xo'p 10 kundan keyin yana ham balandliklari 10 santimetr, 15 santimetr bo'lib qoladi. Bu o'zi agorodlarga o'sha joyga tortib o'tkazsa bo'ladigan taxt bo'ladi. Shungacha zakazlar olyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, pavloniya M1 FT sotlari mana svije tanlari zo'r, mustahkam. Xo'p. Mana rezultati 10 kunda mana shunday. Keyin kimga mana pinniga o'tirilmagan ildiz qalamchalar kerak bo'lsa, bundan ham bor. Zakazlar jo'natyapmiz zakazlarga qarab. Hozir bittasini kavlab ko'rsataman mana tomirlik qilib. Ko'zingiz ko'rasizlar do'stlar. Mana sekinlik bilan ochamiz. Tagini asta qo'zg'atdim. Mana. Juda chiroyli bo'lib o'tgan ildizlar. Mana shuni stakanga o'tkazib, suv beriladi, yana ham olib ketiladi. Mana shunda M1 FT sotlari kerak bo'lsa, bor. FT1, F1, FT Shanton va M1 sotlaridan bor. Poloniyani ikish kerak hozir. Nasib bo'lsa kuzga kelib ura olasiz deganday, daromadli biznes. Juda daromadi yaxshi. Kimga 1 gektar, 2 gektar yoki 50 sutik yerlari, undan ortiq yerlari bo'lsa, 6 sutikmi, 9 sutikmi farqi yo'q. Ikkinchi kerak, bundan foydalanishga 6 detilga chiroyli material daraxt bo'lib yetishadi, alyuminiy daraxt deyish. Alyuminiy daraxt qayish va sasnaga taqqoslashadi. Buni hozirda o'zi kesilish boshlangan, bitta ikkita oldin ikkala kesib kesilish boshlandi. Bundan cho'rilar, strapilar uchun foydalansa, ustunlik uchun foydalansa bo'ladi. Xullas daraxt material bo'lib yetishadi 7-8 yilda. $100, $200lik daraxt material bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aziz do'stlar, mana niholchalari bor, niholchalari nasib bo'lsa 10 kundan keyin taqib bo'ladi bular ham. Mana qadar do'stlar, niholchalar o'sishda davom etibdi. Boyna ko'rsatgan joyimizdan buni o'tkazgandik. Buni oldinroq o'tkazgandik. Mana chiroyli bo'lib o'syapti. Biyogomizga 100% biyogomizga tarbiyalanibdi bular. Kimga kerak bo'lsa, cheklanmagan miqdorda zakazlar olaveramiz. Mana hozir mana shuni 10 kundan keyin bemalol o'tkazib, agarotlarga eksa bo'ladi. Plantatsiya qilsa bo'ladi. Kim mana shu biznes bilan shug'ullansa, o'rgatib, qanday qilib, qanday qilish kerak, hammasini batafsil o'rgatib tushuntiramiz. Agar kimga kattaroq biznes qilmoqchi bo'lsa, biz 2 yil oldin boshlagandik, 15 mingta ildiz qalamcha olib boshlagandik. Mana yo'qmas. Birinchi yil o'zidan prebirga chiqib, daje yo'nimizga ham qo'lib davom ettiryapmiz. Mana shu yerga hozir etajerkalar qilingan, to'ldirib tashlanadi mana shu yerda. Nasib bo'lsa, zakazlar olaveramiz. Bemalol uyalmasdan qo'ng'iroq qilib zakaz berishlaringiz mumkin, aziz do'stlar. Bizlar manzilni qaytarib o'tamiz, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida mana shu pavloniyani shug'ullanamiz.